Vatanga muhabbat, burch degan narsani eng katta tuyg'u mana shu sadoqat bilan vatanga xizmat qilishda bulardan hamma o'rnak olish kerak. Vatan uchun ko'ksim tog', qalqondir sha'nim. Uni desa shamolday uchqur samanim. Bor bo'lsam chamanimdir, o'lsam kafanim. Mangu berdilik menga taqdiri azal. Sizlar baquvvat bo'lishlaring kerak. Ana shunda hamma narsa bo'ladi. Ana shunga sizlar har kuni kuchlaringni, qudratlaringni, bilim. Qachon biz qo'rqmaymiz? Bilimli bo'lsak. Qachon biz bilimli bo'laymiz? O'zimiz ustimizda ishlasak, ishlashimiz kerak. O'zingiz shaxsan har bir O'zbekiston mudofaaga oyoq bosgan odam u sadoqat bilan xizmat qilish uchun hammaga o'rnak bo'lishi kerak. Yurtim har qarich yeri.